barchangizga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan tinib tinchimagan Bosxon hamda Azizxon, hurmatli obunachilar, Yunusov Toshkent shahrida 3 Qahramon tumanida joylashgan xonadon sotilar ekan. Hozir xonadonni ichkariga kirib, uy egalari bilan gaplashib, xonadonning ichidagi jihozlar bilan, xonadon nechta sutuk, hammasini ma'lumotlarini sizlarga tushuntirib o'tamiz. Sizlardan bitta iltimos, qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Azizlar, mana Toshkent shahri 3 Qahramonda joylashgan, xo'p, 4 yarim sotuvli xonadon sotilar ekan. Mana xonadonda hali ham remont ishlari ketyapti. 5-10 Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. Ish qoldi dedilar, bu yerda hozir xonadonni ichkariga tashrif buyuramizda, xonadon egasi bilan ozgina suhbatlashib, xonadonni ichidagi barcha jihozlari, xonadonni ichidagi xonalar bilan, qulayliklar bilan, shart-sharoitlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qani unda bo'lsa, biz ichkariga kirishni boshladik. Shu 3 Qahramon shahriga kirganda Hoja Ota mahallasida joylashgan xonadon ekan. Mana xonadonda ko'rib turibsizlar. Xo'p, hali ham mana ustida barchalar ishlab o'tishibdi. 5-10 kunlik ish qoldi deyishdi. Bu yerda 5-10 kunda xo'p, xonadon remontdan polnisi chiqadi. Xo'p, mana bu xonadonga kirganda to'g'rida uni ko'rib turibsizlar, hojatxona bor bu yerda. Ey, mana bu xonadonni ichkari qismiga kiramiz hozir. Nechta xonali aka bu? 7 ta. Ha, 7 xonali joylashgan, ha? 2 etajga. 2 etajli xonadon mana ichkariga kiramiz hozir. Mana xonadonning ichiga kirganda o'zi birinchi etajda 3 xona uy joylashgan. Xonalar mana xonaning ichki qismiga kirganda mana xonadonni ko'rib tursa, bu xonaning nechi metrli aka? Nechiga nechi? Bu 8ga 4. 8ga 4 ha xonadon. 8ga 4 xonadon mana barcha Euro remont talablariga javob berilgan holatda xonadonni remont qilib bo'lgan, hamma jihozlari bor ha aka. Xonadon mana hamma jihozlari o'rnatilgan. Xo'p, mana bu yo'qlarda mana bu zal, o'zi zal necha metrli aka mana? Shuna birinchi etaj uchida zal. 13ga 4 ha? 13ga 4 zal. Kiraverishda mana xonadonning ichkariga kirganda. Mana bu xona 4ga 4 20. 4ga 4 20 ha xona? Mana detski xona, bu yer bo'lsa bolajonlar uchun mana detski xona. Spanning hammasi sharoitlar bor. Yangi narsalar. Hammasi yangi jihozlar o'rnatilgan. Mana xonadonni, xonaning ichki ko'rinishlari. Mana bu yo'qlarda xo'p. To'g'rida mana bu yerda kuxna joylashgan, ha? Mana kuxnani ham, oshxonani mana ko'rib turibsizlar. Kuxnani ham remontlar ham chiqqan xonalar. Yevro remont qilib bo'lgan. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar. Gaz plitalar, hammasi sharoitlari bor xonadonda. Kuxna tagi podvol. Mana bu kuxna tagi podvol joylashgan, hozir podvolni ham kirib ko'rsatamiz. 6:40 ga 4 ha bu xona, kuxna. 6:40 ga 4. Xo'p. Mana bu yerda yana bitta xona. Bu yerda hammom, hojatxona, mana bu yerda xonaning birinchi etajida joylashgan. Mana dushlari ko'rib turasizlar. Xonadonning ichki qismi polnisi remontdan chiqib olgan ekan, aka. Mana bu yerda spalni xona. Osha yashaydigan xona mana ko'rib turibsizlar, bu xonani ham remontdan chiqarilgan. Divan kirsa hammasi o'rnatilgan mana. Hozir ana o'y 2 etajlik, hozir 2-chi qavatda ham xonadonlar bor, aka xonalar. Ha, necha xona bor 2-chi etajda? 2-chi etajda, xo'p, 3 xona xonadon bor, xona bor. Mana hozir 2-chi etajga chiqamiz. Chiqaverishda mana xonada zal bor ekan, aka. Bu zal. Necha metrli bu zal? 12ga 4 zal bor 2-chi etajda mana chiqqanizda. Bu yerda ham remont ishlari ketayotgan ekan, ha, zalda, aka. Mana xonadon zal 12ga 4 xona.
Xo'p, bu yerda ham xonalarimiz bor. Xo'p. Bu xonaga kiramiz hozir. Bu xona nechiganchi aka? 4 uchi yarim. 4 uchi yarim ha bu xona. Ana xonani ko'rib turasizlar, bu yevro remontdan chiqqan xona. Zal. Yo'g'i. Boshqa xonada olib yo'q. Nari chekkada yana bitta xona qoldi. Bu yoqdagi xonadonga hozir kiramiz. Hop. Mana 3-chi xonadon. 544. Xona 544 ha? 544 mana xona spalni xona bu ham. Xo'p, bu yerda hammom, tualet, dush hammasi o'rnatilgan mana. Hammomni hammasi jihozi remont bo'lgan. Talabga javob beradigan holat. Assalomu alaykum. Bu savdo nuqtasidan ikki oldin binakchi bo'lgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin holat. Mana. Mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'mi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana ikki oy 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Surtishni boshlaganman. Omoshuvdagi hech ikkilamasi olaveringlar, foydasi bor. Achimaydi. Xonadon 100%. 100%. Mana xonadonmi? Mana ikkinchi etajdan tushib o'rganda, birinchi etajdagi xonalarimizni joylashuvlari hammasini ko'rib turibsizlar. Xonadon narxini qancha aytasiz, aka? 80 000. 80 000 dollar aytasiz, a? Bu 80 000. Qancha dollar aytasizmi? Lekin 80 000 dollar aytishyapti, bu narxini o'zingiz bemalol kelisha olasizlar. Kelib ko'rishdim, ko'rsam. Yo'q, erkak kelsa. Ha, kelishmadi. Endi boshqa yerga baramaydi. Nega birinchi narxni chiqarasiz? O, to'g'ri ham qanaqa xona bor? Katyol xona. Birinchi etajga kirganda, o'zi mana bu yerda katyol xona bor. Mana katyol xonalar. Mana bu yerdagi tepki pol bu. Ha, xona mana bu joyda tepki pol qilingan. Ko'tildi. Mana bu yerda kuxnaning ichiga kirganingizda yashirin yo'l osti yo'li bor ekan. Buni aytib o'tdim. Hozir shu mana shu podvalga tushib, hozir podvalning ichidagi joylarni ham ko'rsatamiz. Eshigini ochsangiz mana yaxshi bo'lar. Mana podvalga tushamiz. Tagi ham o'sha puli ko'pgina akalarimiz mana pulini sig'mayotgan bo'lsa, mana shu yerga bemalol joylashingiz mumkin podvalning ichiga. Mana. Podvalni ichini ham u remont qilinadimi aka joylari? Podvalni ichidan ham bemalol remont qilib qo'ysa bo'ladi. Xonadonda 10-15 kunlik ish qolgan. Xonadonni xudo xolisa 10-15 kun ichida polnisni xonadan sixoflagandek holatda remont talabiga javob beradigan holatda bo'ladi. Akan telefon raqamlarini yozib qoldiraman ekranda. Telefon qilib ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol narxini savdolashib, kelishib olishingiz mumkin. Hovli travetin bo'ladi dedilar. Hovli travetin. Polnisi narsa bo'ladi. Mana hovlida mana bu yerda agrot uchun mo'ljallangan ozgina dehqonchilik qiladigan mayda shuda ikkilanayotgan joylar joylashgan. Ustalarimiz ishlab yotishibdi. Ustalarga omad tilaymiz. Barchangizga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Azizxon hamda Bosxon. Hurmatli obunachilar, mana bu Yunusobod tumanida Qizil dehqon mahallasida 300 tuglik xonadon sotilar ekan. Shu xonadonga kirib, hozir sizlarga barcha ma'lumotlarni, xonadonning ichidagi qulayliklarni, sharoitlarni hammasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Xonadonning narxini hozir akan telefon raqamlarini yozamiz. Bemalol telefon qilib, o'zingizning narxini kelisha olasizlar. Qani unda bo'lsa biz ichkariga kirib, hozir sharoitlar bilan tanishtiramiz.
Assalomu alaykum. Xo'p, xonadonga mana kirdik. Xonadon 3 xonalik ekan-a, aka? Xonadon 3 xonali, 3 xona uy joylashtirilgan. Mana bu yerda xo'p, tualet va mana bu oshxona ekan-a, kiraverishda. Dorizdan kiraverganda mana bu yerda hammom, tualet dedilar. Mana hozir ichkarida. Mana ichkariga kiraverganda mana bu yerda tualet, chap qo'lda tualet, hojatxona mana joylashgan. Hojatxonani ko'rsatamiz, hojatxona ham mana. Mana bu yer dush. Ichkarida mana dushlar joylashgan. Xo'p, dush. Hammasi joylashgan. Bunisi oshxona ekan, oshxona ham polnisi, hozir oshxonani ichidagi sharoitlar bilan ko'rsatib o'tamiz. Mana. Ichidan kirganda ikkinchi xona oshxona ekan, mana. Oshxonani ichi polnisi mana jihozlar bilan hammasi ta'minlangan, xolodilnik, gaz, hamma jihozlar shay. Mana bu yoqda o'zlari yashab turgan xonadonlar. Xo'p, mana bu xonadon ichkariga kiramiz hozir. Mana bu yerga bu xonaga kirganda. Xo'p. Mana bu mehmonxona, o'sha mehmon kutadigan zal ekan bu. Bu 7 metrlik dedingizmi aka bu yeri? 6ga 4 a? 6ga 4 xona mana yevro remont holatda qilib bo'lgan xonadon. Xo'p, mana bu xona hozir biz ochamiz. Bu o'zlarini yashab turgan mana oilaviy yashaydigan xona bo'ladi bu yer. Xo'p. Bu xonaning ichi necha aka? Xona nechi? Bu 4ga 4 a? Xona bu xona 4ga 4 mana yashab turilgan xonadon sotiladi. Spalni hamma narsa jihozlar bilan ta'minlangan xonadon. Mana bu yo'q, ichkarida hozir ko'ramiz. Bu ichkarida ham dush bor ekan mana bu yerda. Dushlari, tualetlari bor. Xonadonning ichkari tarafida chunki kirganda tashqariga chiqish ham shart emas. Shu yerda ham dushlari, barcha qulayliklar, jihozlari o'rnatilgan xonadonga. Uy tomiga mana bu yerdan chiqilar ekan, tomga mana bu yerdan chiqib, tomga chiqib o'sha yuklarni, ortiqcha narsalarni joylash mumkin. Bu yerda hozir oshxonani ko'rsatdim. Xonadon mana shu 3 sutuklik xonadon. Okay, bu uy narxini 75 ming aytibsiz-a? 75 ming aytib turishibdi xonadonni. Telefon raqamlarini ekranda yozib qoldiraman, zakaz qiladigan akalarimiz hammani bemalol telefon raqamiga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Xonadon polnisda hamma jihozlardan remont qilib bo'lgan. Hech qanaqa remont bemont qilish shart emas. Ko'chib kelib bemont